Dilingizni og'ritsam, ursam, so'ksam, mensimasam, haqqingizni bermasam, man siz mazlum bo'lasiz, man zolim bo'lib qolaman. Mazlumni orqasida Olloh turadi. Поддержка sida. Shuning uchun Rasululloh alayhissalom mazlumni duosidan ehtiyot bo'linglar, chunki uni duosini orasida to'sig'i yo'q deganlar. Qarg'aydimi, insof ber deydim, o'rnida прямой ijobat bo'ladi. Bu bittasi. Ikkinchisi, zolimlarga Alloh taolo Qur'onda do'zax va'da qilgan. Shuning uchun bu zulm har xil, mana eng ko'p uchraydigan zulmlardan bittasi qaynatalarda kam uchraydigan, lekin qayna onalarda ko'p uchraydigan. Shu yerda o'tirgan, o'g'lini uylagan yo qizini chiqarganlar qaynatasiz, qaynatabız, xotinimiz qayna ona. Avvalo o'zimiz o'g'ni olaylik va qolaversa xotinimizga kirib shu esdan chiqmasligi uchun o'zi aytib qo'yaylik. Keliniga nohaqlik qilayotgan qayna onalar u hoji ona bo'ladilarmi, 97 ga kirgan bo'ladilarmi, ertaman kechagacha qo'llaridan tasbeh tushmaydimi, tahajjud o'qiydilarmi, ro'mollarni og'izlarida tishlab yuradilarmi? Endi u ibodatlar o'zini yo'lida, endi u biz uni обсуждать qilmaymiz, mayli. Lekin обсуждать qiladigan joyimiz, agar uydagi kelinlarga nohaqlik qilayotgan bo'lsalar, u onaxon o'sha qayna zolim bo'ladi. Xudo общий aytgan, zolimmi u do'zaxi degan. Bo'ldi. U zolim namozxon bo'ladimi, u zolim hoji bo'ladimi, u zolim qori bo'ladimi, u zolim imom bo'ladimi, qizig'i yo'q. Zulm qilmasin. U kelin degani odam emas degani emas u. U kelin degani u hech kim emas degani emas u. Shuni biz, man hayron qoladigan joyim, musulmon bo'lib turib, musulmonchilikda eng payg'ambar alayhissalom er bilan xotinni orasini buzganlar bizdan bas. Tasavvur qiling, ummat emas degan akalar. Bu kichkina masala, endi kim qanday qabul qiladi? Misol men to'g'ri qo'rqib ketaman, ummat bas degan joyga kelganda qo'rqib ketaman. Shuncha payg'ambardan keyin tug'ilib yashasak-u, payg'ambardan keyingi yashaganlar ummatlar. Ummat zamonida yashasak-u, payg'ambar alayhissalom o'ng qo'l degan ekanlar, o'ng qo'lda yesak-u, Rasululloh alayhissalom eshitganda bunaqa egilib qo'ysak-u, salovatlar aytsak-u, umra hajiga borganda Rasululloh alayhissalomni qabrlarini ziyorat qilganda yig'lab salomlar aytsak-u, lekin bittasini oilasini buzyasak, Rasul u qilgan narigi ishlar копейка da, Rasululloh ummat bas bo'ldi, o'chirib tashladi. Yo'q, u buzmasin oilani. Maksimal darajada tish tirnog'i bilan harakat qilaylik, qilsin, oila buzilmasligi uchun. Bir don 99 ta ishlar shikal, bir dona imkoniyat bor. O'sha eshik bilan kiraylik, oila buzilmasin. Chunki u ayol erga tegib olar, u erkak uylanib olar. Bolalarchi? Alloh bu xotinni omonat qilib berganligichi yoki er rozi, Xudo roziligichi, bu qayerda qoladi bu narsalar? Qayerda qoladi bu narsalar? Xotinini xorlayotganlar, odam qatorida ko'rmayotgan erlar, zulm qilayotgan, urayotgan, so'kayotgan, gapini bir tiyinga olmayotgan, odam qatorida ko'rmayotgan erlar, san o'ylaysan javob bermayman deysanmi? Payg'ambar aytganlar alayhissalom, xotin Allohning omonati deganmilar? Ey akalar, любой dan so'rab oladi Alloh. Uylanganmi? Всё, so'raladi. Tamom. Tamom so'raladi. Ehtiyot bo'laylik shuning uchun.